Okeli Surxondaryo viloyatidan kelgan podpishchik okanimizni detallarini tayyor qilib berdik. Qaranglar, bu obzor yaxshilab kuzatib turinglar. Detallar haydaydigan okeli. Bularga biz 255 55 20 Nankang SP9 shinasini qilib berdik. Tayvanda ishlab chiqarilgan, 4 faslda yuradi va 2 tomonlama taqiladi. Yonida himoya portlari bor. O'zi detallar razmeri ma'lumot uchun 255 45 20 chiqadi. Unga asosan 90% hozir 255 50 20 qo'yib beramiz. 255 55 teyip kolardı. Mijoz ettilarki, menga balarroq bo'lsin, danligi ko'p chiqib turaman dedilar. O'shaning uchun 255 55 20 qilib berdik. Bu shina o'zi asli teyip qoladi. Buni teymaslik uchun yo'lini qildik. Ya'ni ikkita oldiga va ikkita orqaga shayba qo'yib berganmiz, okalar. Ya'ni yarim santimetrga qochadi. O'shani hisobiga mana oldi podkrinligiga, oldiga ham, orqa tomoniga ham temaydi va buni orqasida bunda bo'lt chiqib turadi. Uzunchoq. Hozir bu yerdan ko'rinmaydi. U endi kerak emas deb bo'lmaydi, bir ortiqcha bo'lt bor. O'shani shundoq kesib olib tashadik. Mana mana shu holatda xudo xolisa temaydi, okalar. Temaydi deb men o'zim 100% ayta olaman, chunki hozirgina bu mashinaning ichida o'zim o'tirib yurib keldim, tekshirib, hech qatiga orqaga ham, oldiga ham tegani yo'q. Bundan bu yog'iga agar detalga 255 55 20 taqaman desanglar, bemalol kelsanglar, xudo xolisa mana shunaqa chiroyli qilib bitirib beramiz. Salomat bo'linglar, okalar.